Bir oilaga fotihaga bordik. Ayol kishi vafot qildi. 42 yoshda saraton kasalligi bilan uning orqasida 4 ta qiz farzand qoldi. Er bor 44-45 yoshda. Turibdi u ham bir hamin qadar fotiha kutib. Buni uyi palon joyda emasmidi? Nega fotihaga bu yoqqa kelyapmiz degan savolni bersam, buni otasini uyiga olib kelib, shu kuyovni otasinikidan chiqardik, deyapti. Turmush qurganiga 20 yilga yaqin bo'lgan vaziyat. Nimaga unday? Chunki uni yashab turgan joyiga borish imkoniyati yo'q, birinchidan. Ikkita odam kelsa o'tkazgali sharoit yo'q. Shuning uchun mana shu yerda qiyinchiligidan mana shu davolatishga ham imkon bo'lmay 42 yoshli ayol saratondan vafot qilib ketdi. O'z vaqtida muolaja davo bo'lmagan. Ana tekshir doktorlar ko'rganda endi u kasallik o'tib ketgan. Iloji yo'q dedi. 4 ta o'quvchi qiz tobutni 4 tomoniga osilib qolgan. Ertagi manzaraga agar iymon e'tiqodi bor birorta inson toqat qilib tura olmadi. Chidab bo'lmadi. 4 ta qiz farzandni onasini orqasidan tobutga yopishib qolgani. Er turibdi. Endi taqdir, ko'p narsa mu'minni xotirjam qiladigan narsa taqdir shuda deb qo'ya qolamiz ko'pincha. Ana shu 45 yoshga kirgancha kasb yo'q qo'lida. Na ota-ona tomonidan bir yoshligidan qiziqib bir kasb hunarga bo'lmagan, biror joyda yalchitib ishlamagan, uni buni eshigiga borib to'rtta non zo'rg'a topib kelgan. Lekin ana shu vafot qilib ketgan qizni, shu ayolni qaysidir ota-ona bir umr Allohdan so'rab dunyoga keltirib katta qilgan. Shu qizim bir joyga tushsa baxtli bo'lsin deb yillar davomida Xudodan so'ragan bo'lishi mumkin. Shu yillar davomida farzandini faqat baxtini ko'rishni orzu qilgan bo'lishi mumkin. Lekin 42 yosh qiz farzandini tuproqqa qo'yish bu ota-ona uchun oson emas ekan. Uni bir ko'rdik. 4 ta qiz farzandning holati meni hali ko'z oldimdan ketgani yo'q. Sabablarni ko'rdik. Uyiga fotihaga borishga imkoni yo'q. Biz shunchalik beparvomiz. Kasallikdan saratondan vafot qilib ketdi. Lekin o'sha joydagi insonlarni aksari 2 kun 3 kunlab osh berib, to'y qilgan, imorat qilgan, boshqa ko'p xayrli ishlarni qilgan, lekin shu birgina mushtipar ayol ilojsizlikdan Allohning taqdiri dedi qo'ydik. Bordik, sabr qilamiz. Musibat ahliga sabr, Xudo qolganlarni umrini uzoq qilsin deb kelaverdik. Lekin shunday bo'lguncha qarab ham turgan edik. Hozir kunda atrofimizda shunday joylarga qarab turgan joyimiz ham bor aslida. Yigit ham turibdi, qo'lidan hech narsa kelmadi bugungacha. Endi ham nima ahvol? Alloh o'zi ish qilib kushoyish bersin, baxtini bersin o'sha qizlarni. Boshqa nima deymiz? Ikkinchi bir holat. Yigit vafot qilib ketgan, 46 yoshdagi. Fotihaga bordik, borsa hech kim yo'q. Duo fotiha qilaylik dedik, hech kim yo'q. Qani bular oila a'zolari? 4 ta farzandi bor ekan uni ham. Shu ijaraga falon joyga chiqib ketdi, oilani sharoiti yo'q. Bir yigit vafot qilib ketdi, kelin ko'chada qoldi. Na uyjay bor, o'zi ijarada turgan ekan. Yana 4 ta farzand bir qishloqdan ikkinchi bir shaharga ijaraga ko'chib ketishga majbur bo'libdi. Noy o'ylab qarab, yana bir narsaki, shu erkak kishini peshonasiga Xudo bersin ekan. Birinchidan, ikkinchidan ota-ona o'g'il farzandni shijoatli, g'ayratli, mehnat sevar qilib, kasbli, hunarli, bilimli bo'lishiga tirishish, harakat qilish ham kerak ekan. Bo'lmasa farzandlarimiz ertaga noshud bo'lib qolsa, o'zini qonini to'yg'iza olmay, olib bergan kelinimizni boqa olmay, bunaqa kasalga duchor bo'lsa, davolata olmay tursa, bundan og'ir yo'q ekan. Alloh taolo Qur'oni Karimda surai Baqarada astag'iz billah va alal mavludi lahu rizquhunna va kisvatuhunna bil ma'ruf. Ularni, ya'ni onalarni, bolalarni me'yorida oziqlantirish va kiyintirish otaning zimmasidagi vazifadir deb Alloh taolo erkaklarni zimmasiga qo'yib qo'ygan. Mana shu yerda o'tirgan hamma erkak zoti bir narsani bilsinki, oilasini ta'minoti er kishi sifatida erkakning gardanida bo'ladi. Hech qanaqasiga ayol kishiga rizqingni top, o'zingni boq deyishga haqqi yo'q. Sen pul topki deyishga birorta men erkakman degan insonning haqqi yo'q azizlar. Illo ayolning shunday kasbi bo'lsa jamiyat muhtoj bo'ladigan. O'qituvchi, tarbiyachi, doya, shifokor shunaqangi bir zarur kasb bo'lsa, uni mehnat qildirishga ruxsat bor. Qaysiki odamlarga manfaat yetsin. Mana shu ma'noda shariat talablari doirasida, lekin mutlaqo er kishini zimmasida ayolni ta'minoti, farzandlarni ta'minoti mardikor bo'ladimi?
mehnat qiladi. O'zini o'tdan cho'qqa uradimi? Halol pok rizq bilan oilasini ta'min qilish bu demak erkak kishining vazifasi. Allohning amri shu. Bundan bo'yin tovlashga hech kimning haqqi yo'q.